Tamam, 17'den çıktım işte yaparım. Tamam, bir yetmişinden alıp atıksın. Bakın, bakın, bakın. Har tomonlama taraqqiy etib borayotgan zamonimizda tabiiy va texnogen xususiyatdagi favqulodda vaziyatlarda tezkor harakat qilish va bu sharoitda asosan nimalarga e'tibor qaratishni bilish davr talabi. Shu bois mamlakatimizdagi ta'lim muassasalarida favqulodda vaziyatlarda insonning o'zini tutishi va to'g'ri harakat qilishi bo'yicha nazariy bilim va ko'nikmalar shakllantirib borilmoqda. Kuni kecha Olmaliq shahar maktablari o'rtasida o'tkazilgan yosh qutqaruvchi bahsida ixtiyoriy qutqaruvchilardan iborat bo'lgan eng yaxshi jamoalar aniqlandi. Qutqaruvchi bu kasbni qalbida jasorati bor mardlargina tanlay oladi. U qo'rquvni yengishni, o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, o'zgalar hayotini saqlashni talab etadi. Har bir shaxs esa favqulodda vaziyatlarda tezkor va to'g'ri ko'mak berishni bilishi lozim. Joriy yilning 18-mart kuni shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, xalq ta'limi bo'limi, tibbiyot birlashmasi va yoshlar ishlari agentligi ko'magida yosh qutqaruvchi respublika ko'rik tanlovining Olmaliq shahar bosqichi bo'lib o'tdi. Har yili an'anaviy o'tkazib kelinayotgan ushbu tanlov yigit-qizlarni xavfsizlik qoidalaridan ogoh etish, ekstremal vaziyatlardagi amaliy ko'nikmani shakllantirish, ma'naviy, ruhiy va jismoniy qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyatga ega. Tanlovning shahar bosqichida 6 nafar o'g'il bolalar va 3 nafar qizlardan tashkil topgan 10 ta jamoa ishtirok etdi. Qatnashchilar dastlab fuqaro muhofazasi asoslari bo'yicha nazariy bilimlarni sinovdan o'tkazishdi. Ikkinchi shartga ko'ra tez tibbiy yordam ko'rsatish, ya'ni sinish, zaharlanish, zararli hasharotlarning chaqishi, elektr toki urishi va zarbadan jabrlanganlarga yordam berish borasidagi ko'nikmalar tekshirildi. Shundan so'ng jamoalar arqonni turli ko'rinishda mustahkamligini ta'minlagan holda bog'lab ko'rsatishi lozim edi. Tanlovning eng qiziqarli shartlaridan biri tezkor chodir qurish vazifasi bo'ldi. So'nggi ikki shart yosh qutqaruvchilarning kuch va sabr maydoniga aylandi. Bunda ular shartli ravishda arqon yordamida daryo qirg'og'idan o'tishdi. Shuningdek, arqonda o'quv binosining yuqori qavatiga ko'tarilishdi. Qiziqarli va bahslarga boy bo'lgan bellashuv natijalariga ko'ra 11-chi maktab jamoasi 3-chi, 16-chi maktab jamoasi esa 2-chi o'rinni egalladi. 19-chi maktabning yigit-qizlari o'z chaqqonligi, uddaburonligi bilan mutlaq g'olibligini qo'lga kiritdi. Ular aprel oyida o'tkaziladigan yosh qutqaruvchi tanlovining viloyat bosqichida Olmaliq shanini himoya qiladi.